olasiz. Unga antifoks va antiseptni aralashtirib, Kanka shunaqa qiluvdim hozir. To'xtang chona. Turing qarang. Bormi og'riq? Yo'q. Kimgadir ukol qilsangiz, bu sizning eng katta xatoyingiz. U odamni shok qilib qo'yishingiz ham mumkin. Nima bo'ldi? Nima qilding? Nima qilib qo'ydim o'zi? Onangni shunaqa ukol qilganmisan? Xolajon, o'zingiz keldingizmi? Munosib beramiz. Mana ya mesestraga uylan dedingiz. O'ldirishga sal qoldi. Va qoshig o'l, bakki. Sen qayerda o'qigansan, Indirjit? Men karantinda onlayn o'qiganman. Yanga siz qayerda o'qigansiz? Men Termiz iqtisodiyot va servis universitetining tibbiyot yo'nalishida o'qiganman. Yo'q. Ha, u yerda davolash ishi, pediatriya, stomatologiya, farmatsevtika va biologiya yo'nalishlari bor. Ertachi eng malakali o'qituvchilar dars beradi. Hamma talabalargacha barcha sharoitlar qilib qo'yishgan. Mana ya, o'qigan babi bilinadi-da. Mana bunaqangi o'qimagan chalasavodlar odamlarni o'ldiradi. Qoshingga sona. Yo, Jo'rabek, unga ukol qildirma, molingni o'ldiradi. Ya, kelinni qo'li yengil ekan, molimga bitta ukol qildi, tuzalib ketdi. Ha, sen mol doktor ekansan-da. Ay tahor omadim